joriy yilning 24-oktyabr sanasida mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon, ya'ni prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Ushbu saylov haqida yurtdoshlarimiz, yoshlar qanchalik ma'lumotga ega? Ayni mavzudagi savollarimizga ular qanday javob berishdi? Buni loyihamiz davomida bilib olasiz. Bu yilgi saylovda necha nafar inson prezidentlikka nomzod sifatida ko'rsatilmoqda? 4 nafar. Juda ham ko'p nomzodlar. Masalan, 140 ta bo'lishmi? 5ta? 5ta, 5ta. 6 kishimi? Aytishmasam. Bilmadim. Mayli. 4 nafar. 5ta. 5ta partiyadan ko'rsatilgan. Bilmadim. 4ta? 4ta. Nafar, 5ta edi. 5 nafar? 5 nafar. Olmuş ko'rinish? So'rama. Plan bo'lsa bajarildi, oyliklar oshdi, hamma narsa bor. Lekin baxt yo'q. Nimaga? Ketmonim uchmaydi. Ya'ni 4 nafar, 4ta partiyadan 4 nafar nomzod ko'rsatilib turibdi. Aniq. Endi nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, bu saylov juda bir boshqacha bo'lishi kerak nasib bo'lsa. Bizni mamlakatimizni ertangi kelajagini ta'minlab beradigan siyosiy jarayonlardan biri hisoblanadi. 5 nafar. Uni bilmadim. Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga ovoz beramiz. Yaxshi o'qib ketdi.